Assalomu alaykum. Men Yorqolov Muhammad Murod, Ipak yo'li turizm va madaniy meros xalqaro universitetining mustaqil izlanuvchi doktorantiman. Hozirda 3-chi kursda o'qimoqdaman. Xo'p, demak, o'sha Germaniyaning DAAD programmasi bo'yicha mustaqil tadqiqotchi sifatida Germaniyaga grant yutib oldik. Mazkur grant davomida 2024 yil 1 maydan 31 mayga qadar Germaniyaning Konstanz shahrida Konstanz amaliy fanlar universitetida 1 oy davomida o'sha stajirovka o'tib keldik. Ya'ni stajirovka davomida hozirgi paytda universitetda ilmiy ishimiz bo'yicha turli xil mavzularda suhbatlar o'tkazildi, davra suhbatlari bo'ldi, leksiya ma'ruzalar tashkil qilindi. Shuningdek, hozirda o'sha ilmiy ish mavzum bo'yicha olib borayotgan ishlarimni asosiy natija qismini Germaniyada yozib kelishga muvaffaq bo'ldim. Aynan o'sha O'zbekistonda hududiy turizmni strategik rivojlantirish masalalari bo'yicha juda muhim ma'lumotlarni to'pladik. Bu jarayonda o'sha Konstanz amaliy fanlar universiteti ham bizga katta yordam berdi. Shuningdek, universitetda tashkil qilingan o'sha tadqiqotlardan tashqari universitetda tashkil qilingan dars jarayonlari u yerda o'sha tadqiqotchilarga yaratilib berilgan imkoniyatlar bilan ham tanishishga muvaffaq bo'ldik. Yana shuni aytib o'tish kerakki, o'sha Germaniya safarimiz davomida Germaniyaning o'sha hududiy turizm rivojlangan shaharlarida ham bo'ldik. Misol uchun aytaylik, Konstanzdan tashqari Merseburg shahrida, Strasburg shaharlarida bo'ldik. U yerda o'sha aynan turizm industriyasining hududiy jihatdan qanday qilib rivojlanganligi to'g'risida ma'lumotlarga ega bo'lib, yangi ma'lumotlar o'rganib keldik. Xudo xohlasa, ilmiy ishimizni yozib, amaliyotga tatbiq jarayonida o'sha xalqaroda olib kelgan imkoniyatlarni yoki bo'lmasa tajribalarimizni O'zbekiston hududlarida ham joriy qilish niyatidamiz.